Ligasi chempioni. Bizda ikkinchi raund boshlandi, do'stlar. Ha, eslatib o'tamiz. Furqatbek Yoqubov hamda Machado Nascimento 59 kilogramm vazn toifasida oh, o'tkazib yubordi. Middle kick, Aylama ha, zarba. round kick. Borgan sari qiziyapti jang. Ha, jang sur'ati oshib boryapti. Oh, yaxshi tutib oldi. Kapasi chiqib ketmadimi? Yo'q, menimcha Ajoyib. Zarbalar. Jang parterga ko'chdi, ketma-ket zarbalar. Oyoqqa tura oladimi Machado? Hozircha yo'q. Ah, Passiv davom himoyaga etyapti o'tib ketyapti. Yoqubov. Lekin turib olishga ham harakat qilyapti Machado. Ah. Yana bir tizza zarbasi ko'ramizmi? Yo'q. Mana bunda. Oh, Qanday ajoyib zarba! Davom etadi bosim. Referi aralashadi, menimcha aralashadi. Ha do'stlar, Bo'ldi. ha do'stlar. Bo'ldi. Furqatbek Yoqubov texnik nokaut, ajoyib g'alaba. Ajoyib g'alaba Furqatbekdan.